Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda o'zining so'nggi yangiliklari va ma'lumotlari ila Sport News informatsion dasturi. Bugungi dasturimizda o'zbek futbolining yorqin yulduzlaridan biri bo'lgan Namanganning lochinlari bo'lmiş Navbahor klubi Rossiya klubini qay tarzda mag'lubiyatga uchratgani haqida sizga so'zlab beramiz. Xabaringiz bor, yangi mavsumga tayyorgarlikni Turkiyada o'tkazayotgan Samvel Babayan boshchiligidagi Navbahor bugun ham yurtimiz Ibrohim Xalil Yo'ldoshev o'ynayotgan Nizhniy Novgorod jamoasi bilan o'rtoqlik o'yinini o'tkazdi. Shohruz Norxonov tomonidan kiritilgan yagona gol evaziga Namanganliklar 1-0 hisobida g'alaba qozonishdi. Biz O'zbekistonning lochinlari bo'lmiş Namanganning Navbahor jamoasiga omad tilagan holatda keyingi videoroliklarimizga o'tamiz. Yana bir xushxabarli yangilik. Osiyo Chempionlar Ligasi Qashqadaryoning ajdarlari bo'lmiş Nasaf qachondan bahslarga kirishi ma'lum bo'ldi. UFC Chempionlar Ligasi 1/8 final uchun g'arbiy zonada o'tkaziladigan o'yinlar taqvimini e'lon qildi. Bu o'yinlarning barchasi 19-20 fevral kunlari Dohada bo'lib o'tadi. Unga ko'ra Nasaf 19 fevral kuni Al Janub stadionida Saudiyaning Ash-Shabob jamoasiga qarshi bahs olib boradi. O'yin O'zbekiston vaqti bilan soat 23:00 da bo'ladi. Chorak final o'yinlari ham Dohadagi Quddus stadionlarida At-Tauma va Al Janubda 23 fevral kuni bo'lib o'tadi. Yarim final esa 26 fevral kuni At-Tumama o'yingohida bo'lishi rejalashtirilgan. Mayli nima bo'lgan taqdirda ham biz Namanganning Navbahor jamoasi hamda O'zbekistonning ajdarlari bo'lmiş Qashqadaryoning Nasaf klublariga Osiyo chempionati va 2023-yilgi mavsumda omad tilagan holatda bugungi videoroliklarimizga yakun yasaymiz. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.